1995 yil yozdan buyon uzluksiz ravishda O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati lavozimida bo'lib kelgan general-polkovnik Rustam Inoyatov lavozimini tark etdi. Bu haqda kun.uz'ning ishonchli manbalari xabar bermoqda. Manbaning ma'lumot berishicha, endi Milliy xavfsizlik xizmati rahbarligi 2015 yil 20-apreldan buyon Respublika bosh prokurori sifatida ishlab kelgan Ixtiyor Abdullayev rahbarlik qiladi. MXX tuzilmasida yana bir qator tayinlovlar ro'y berishi kutilmoqda. Qayd etish kerakki, bu o'zgarishlar O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Milliy xavfsizlik xizmati faoliyatini isloh etishga kirishuvi ortidan ro'y bermoqda. Prezident o'tgan yilning 22-dekabrida Oliy Majlis Senati va Qonunchilik palatasi a'zolariga qilgan murojaatnomasida Milliy xavfsizlik xizmati 26 yil avval hukumat tasdiqlagan nizom asosida ishlab kelgani, endi MXX faoliyatini isloh qilish vaqti kelgani va yaqin vaqt ichida MXX faoliyati to'g'risida qonunni ishlab chiqilishini ma'lum qilgandi. 2018-yilgi davlat dastur loyihasida Milliy xavfsizlik xizmati to'g'risidagi qonun qabul qilinishi belgilangan. Qonunga ko'ra parlament Milliy xavfsizlik xizmati faoliyatini nazorat qiladi. Rustam Rasulovich Inoyatov 1944-yilning 22-iyunida Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida KGB polkovnigi Rasul Inoyatov oilasida tug'ilgan. 1968-yili Toshkent davlat universitetining Eron filologiyasi fakultetini tamomlagan. Armiyadagi xizmatdan keyin KGBda turli lavozimlarda ishlagan. 1995-yilning 27-iyunidan buyon O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati raisi hisoblangan. O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori Ixtiyor Abdullayev o'z arizasiga binoan iste'foga chiqqan Rustam Inoyatov o'rniga Milliy xavfsizlik xizmati rahbari etib tayinlandi. Kun.uz manbasi ma'lumot berishicha, prezident ishtirokida o'tkazilgan MXX hamda prokuratura organlari xodimlari ishtirokidagi yig'ilishda Ixtiyor Abdullayev o'rniga prezidentning davlat maslahatchisi Otabek Bahriddinovich Murodov respublikaning yangi bosh prokurori etib tayinlangan. Ixtiyor Abdullayev 1966-yilning 22-mayida Farg'ona viloyati 3-ko'prik tumanida tug'ilgan. U Perim davlat universitetini tamomlagan, turli yillarda adliya sohasidagi turli lavozimlarda xizmat qilib kelgan Ixtiyor Abdullayev 2006-yildan prezident maslahatchisi lavozimida ishlagan. 2010-yildan buyon Oliy Majlis senatori, 2015-yilning 21-aprelda Ixtiyor Abdullayev Rashid Qodirov o'rniga O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori lavozimiga tayinlangandi.